Hammasiga original kolonkamiz JBZ lar kelishda davom etyapti. JBZ ni 12 17 modeli kelgan. Bo'yi 80 sm, eniga 44 bo'ladi. O'zida ikkita mikrofoni, original pultlari, zaryadchilari hammasi chiqadi. Buni aravacha qilib itarib olib yursanglar ham bo'ladi. Mebelning chetlari, oldi setkasi temirli bo'ladi. Kolonkasi rezinali, bomba chiqarishlari 200 vatli bo'ladi. Yanglishmanglar. Kolonkamiz ham bemalol karaoke qilib, dachalarga qo'ysanglar, o'zinglar uylarga qo'yib qo'ysanglar, endi karaokega borib o'tirishi hojati yo'q. Bemalol ashula aytaverasizlar, karaoke qilib, o'rtoqlarni chaqirib olib, mazza qilib o'yin kulgi qilsanglar bo'ladi. Bu kolonkamizda ovozini ham eshitib ko'ringlar, juda chiroyli chiqqan. Halal, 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 paranı halal yolla. Bas gaza, bas, bas gaza, bas, bas. Ateş yaktın, gaza bas, bas.